ko'pchilik ota-onalar bizga beradigan savol, ya'ni o'quvchiga qattiq turing degan savol. Eshitgansiz? Qattiq turing deydi. Mana shu joyda men nima javob berishni bilmayman misol uchun. Qattiq turing desa, shu savolni siz o'g'lingizni yoki farzandingizni o'qitayotgan o'qituvchiga berasizmi shu savolni? Qattiq turib bering o'g'limga. O'rinlimi shu? Ya'ni bu qattiq turing deganda tarbiyasini qilib bering degan ma'noda endi. Tarbiyasini ushlab bering degan ma'no. Shu savolni berish o'rinlimi ustozga? To'g'risi bunga ikki xil tomondan qarasa bo'ladi bu savolga. Ya'ni ota-ona sifatida o'rinli. Chunki baribir xohlaymizmi yo'qmi, asosan o'spirinlik davrida bola ko'proq ustozni gapiga nimaga kiradi? Chunki ustozni ixtiyorida auditoriya bo'ladi. Ya'ni o'zini tengqur o'g'il, qiz tengdoshlari bo'ladi. Va tabiiyki bola ularni oldida xijolatchilik sezadi. Ya'ni ularni oldida o'zini g'alati sezadi. Ya'ni aytaylik bir ustoz, "Ey bola, sen mana bunaqasan" desa, haligi tengdoshlar, ya'ni yon atrofidagi bolalar, o'g'il, qizlar o'sha fikrda bo'lib qolmasligi uchun bora harakat qiladi. Mana o'zimizni nimasi bo'ladi? Shaxsiyatdan kelib chiqadigan bo'lsak-da, shuning uchun ko'pchilik ota-ona talab qiladi ustozlardan qattiqroq turib, ya'ni sizning gapingizga ko'proq kiradi-chi meni gapimdan. Chunki uyda ota-ona aytayapti, uyda bolani ota-onadan xijolat qilmaydi bola. Ota-onadan uyat his qilmaydi bola. Ota-ona gapirganda ko'pchilik endi oladi. Shu uyatni, xijolatni his qilmagani uchun haligi bola ota-ona gapirishga bola-ku baribir bolaga boradi, kirish qiyin bo'ladi. Shuning uchun ko'p holatlarda ota-onalar ustozlardan nimani talab qiladi? Aynan qattiqroq turib berish natijasida shu siz gapiring, siz mana bu narsani ayting, vazifasini qilsin yoki o'qisin, shu bola siz gapingizga ko'proq kiradi. U aynan ustoz bo'lgani uchun kirmaydi gapiga. Uni atrofidagi odamlar unga ta'sir o'tkazgani uchun kiradi. Mana misol uchun tasavvur qiling, biz xonadamiz, bizga ustoz kimdir gapirsa, men sizdan xijolat qilganim uchun ustoz gapiga kiraman. Ertaga siz oldingizda men misol uchun men haqimda yomon fikrda bo'lmasligingiz uchun. Endi bilamiz, baribir o'g'il qiz bir-biriga misol uchun haligi nima desa bo'ladi? Qiz bola o'g'il boladan xijolat qiladi, o'g'il bola qiz boladan xijolat qiladi. Shuni hisobiga ham ota-ona nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, o'rinli. Endi ustoz jihatdan oladigan bo'lsak, bu bir qancha menimcha o'rinsiz bo'ladi. Nega? Chunki siz uyda shu narsani ko'rsatishingiz kerak farzandingizga. Uyda misol uchun e'tiborliroq bo'lishingiz kerak. Bilasiz, yaponlar uyda o'qisa kitob o'qishadi. Bu juda ham ko'p ijtimoiy tarmoqlarda aylanyapti. Ya'ni yaponlar nimaga ilmli desa, u yoshligidan ham shunday qo'lga kiriladi. Nimaga xitoyliklar rivojlangan, ilmda har sohada o'tib ketdi bizdan desa, ha, ular ilmli. Ya'ni kitob o'qishlar o'tiradi. Uyda ota-onasi o'qiydimi, o'qimaydimi, kitob o'qiydi. Va bilasiz, bola o'sha qush endi ko'rgani qiladi. Ya'ni bola borib kitobni oladi. Xuddi shu narsa o'zimda kuzatildi. Va sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Men o'zim farzandim bor, hozir 3,5 yosh qizim. Va uyga bordim. Endi har kuni telefon olib yotamiz. Borasiz, tabiiyki telefoningizga juda ham ko'p SMS kelib bo'ladi, telefonlar kelib bo'ladi. Misol darsdan chiqasiz, kechqurun 7 da uyga borasiz va tabiiyki telefon ishlashga majbur bo'lasiz va tabiiyki farzandlaringiz oldingizda bo'ladi. Va 2-3 kun telefon o'ynadim. Qizim ham tabiiyki onasidan telefonni so'radi. Ya'ni YouTube ko'raman va hokazo. Shunaqa bir qaror qildim, uyga bordim, kitob oldim qo'limga. O'qimadim, prosta kitob olib tikilib o'tirdim. Va ayolimdan shu narsani iltimos qildim, sen ham kitob ol, qani bir ko'raylik nima bo'ladi. Va biz ikki kitob o'tiribmiz. Endi o'g'lim bor, qizim bor. O'g'lim endi hali kichkina, 2 yosh, qizim 3,5 yosh. Qizim yugurib chiqdi-da, o'zining rasm kitobi bor haligi. Turli xil hayvonlar rasmini bo'yaydi-ku, shunaqa kitob olib keldi-da, ochdi. Endi tajriba qilyapmiz-da, eksperiment uchun qilyapmiz bu narsani. Qarab qo'yamiz ayolimga va ochdi-da, sekin bo'yashni boshladi. Beixtiyor qalamlarni olib bo'yashni boshladi. Keyin kuzatib o'tirdi. Keyin yana chaqiryapti. Meni chaqiryapti. Keling birga bo'yaymiz. Bo'ya olmayapman, mana qanaqa. Endi o'g'lim qo'shildi. O'g'lim hech narsa bilmaydi. Qizig'i yo'q, prosta opasiga qiziqib ko'rib o'tirdi. Shundan xulosa qildim, biz nima qilamiz uyda? Farzandimiz shu narsani qiladi. Endi to'g'risi bu jarayon ko'pga cho'zilmadi. Biz endi 4 kun 5 kun shunaqa qildik. Keyin hozir yana borib telefon o'ynab o'tiribmiz uyda, misol uchun. Iloji yo'q, ishingiz telefon bilan, kompyuter bilan harakat qilyapmiz. Iloji boricha ularni oldida telefon o'ynamaslikka yoki kompyuter ishlamaslikka, kitob ishlashlikka. Bo'lmayapti baribir. Tabiiyki, bugungi kunda demoqchimanki, ustoz nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, bu ozgina noo'rin. Chunki ota-ona uyda ozgina ko'rsatish kerak. Misol uchun, ko'pchilik bizga aytishadi, men ingliz tilini bilmayman, men uni nazorat qila olmayman. Menimcha, bu juda ham oddiy yechim bo'ladi. Bolani haqiqatan vazifa qilayotgan, aynan siz ingliz tilida emas, balki ustoz bilan gaplashib bilib turishingiz bo'ladi. Mana misol uchun deylik, siz ota-onasiz, menga farzandingiz berdingiz, ingliz tilini bilmaysiz, umuman bilmaysiz, hech qanaqa xabaringiz yo'q.
bolangiz o'qiyotganini ota-ona bilan birga gaplashib turish kerak ustoz. Ya'ni bu tomonda to'g'ri ustoz o'zi mas'uliyatli bo'lib farzandi haqida ma'lumot berib turish kerak, o'quvchi haqida ota-onasiga, lekin men o'ylayman, ikki tomon teng nazorat qilish kerak deb o'ylayman. Balans bo'lish kerak deb o'ylayman. Ya'ni ota-ona ham bir paytda talabchan bo'lish kerak. Ya'ni farzand haqida ma'lumotlarni ko'proq olish kerak. Ustoz ham shu o'rinda talabchan bo'lish kerak. Ya'ni ota-onasiga agar bola o'smayotganini his qilsa, unga aytish kerak. Ya'ni balans bo'lish kerak. Ikki tomon teng nazorat qilish shunda o'sib bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni ustoz tomonidan oladigan bo'lsak bu noo'rin, ota-ona tomonidan oladigan bo'lsa bu o'rinli. Endi har tangini ikkita tomoni bor. Biz hozir salbiy tomonlar haqida gaplashdik. Birinchi eshituvchilarimiz sal o'ziga kelib olishsin. Ota-onalar esa ota-onalar avvalo ustozni ichida o'tayotgan dardi, hasratida endi u. To'g'ridan to'g'ri ota-ona misol uchun biz ayta olmaymiz. Farzandimga qattiq turing desa, jahlimiz chiqadi ichimizdan. Ustozlik maqomi, ya'ni o'qituvchilik maqomi ularga noto'g'ri so'z aytishdan himoya qilib turadi. Endi shu podkastni ko'rgan ota-onalar, o'quvchilar ustozlarni fikridan kelib chiqib turib, shunga muomala qilishsa. Endi shuni ijobiy tarafi haqida gaplashaylik. Ya'ni o'quvchilarni oldingi davrlarga nisbatan shaxsiyatida emas, ya'ni nima imkoniyatlar bor? Bizda yo'q edi-ku, biz paytimizda, ularda bor shu narsalar. Ya'ni qaysi yo'llar ochiq? Ular nima yutuqlari bor? Nimalar qilisha oladi? Shu narsa haqida gaplashsak. O'zi xohlaganda ko'p narsa qila oladi bugungi kunda yoshlar. Nima demoqchiman? Ana siz aytyapsiz, biz bilan solishtirgan. Endi bizdan oldingi avlod bilan solishtirish ham mumkin. Endi biz ko'proq o'zimizni hozirgi yosh avlod bilan solishtirar ekanmiz-da. Biz o'qiyotgan paytimizda ijtimoiy tarmoq yoki aytaylik Google, to'g'ri biz o'qiyotgan paytda Google unaqa rivojlanmagan edi-da. Ya'ni biz bilamiz, lekin Google hamma narsani bizga ochib beradi. Hamma ma'lumotni Googledan olsa bo'ladi. Lekin biz bilmaganmiz shu narsani. Ya'ni bizda eng asosiy kamchiligimiz o'sha paytda bu resurslarga bo'lgan yetishmovchilik. Siz nimadir o'qimoqchi, endi aynan men o'zimdan kelib chiqmoqchi emasman, misol uchun kimdir nimadir o'qimoqchi, ular yo'q o'sha o'zlarida bor kitoblarga yoki ustozlarning bilimiga bilan cheklanishganda, ya'ni ularda ko'p resurs bo'lmagan. Ya'ni misol uchun aytaylik kimdir fizikani o'rganmoqchi, ularda qo'lida 4 ta kitob bo'lgan yoki aytaylik ustozining bilimi bo'lgan. Bilasiz, ustozining bilimi ham yoki kitob ham o'sha narsani ko'p ochib bera olmagan bo'lishi mumkin. Bugungi kunda biz bilamiz, bolalarda juda ham katta resurs bor. Hozir bilasiz, Googledan tashqari mana bu AI, sun'iy intellekt, ya'ni ChatGPT deymizmi, yoki shunga o'xshagan ko'plab sun'iy intellektlar chiqib ketdi va bolalar bitta tugma bilan misli ko'rilmagan ma'lumot olish mumkin. Mana misol uchun o'zingiz ingliz tilini o'rgangansiz, yaqinda o'rgangan bo'lishingiz mumkin. Misol men o'rgangan paytimizda biz kitobdan endi bo'lardi, Longman bo'lardi o'sha paytda, lekin unaqa ko'p imkoniyatlarimiz bo'lmagan. Ya'ni Macmillan katta kitobi bo'lardi, shundan so'zlarni izohli yodlardik, ya'ni definition deymiz bu narsani. Ko'pchilik bolalar bilishadi. Ya'ni bitta so'zni qidirish uchun biz qanchadir mehnat qilardik-da, haligini ochish uchun. Tasavvur qilyapsiz-a? Harflarni yozib olib juda qiyin bo'lganda, uni keyin daftarga endi haligi narsani topguncha ham o'zi qanchadir vaqtingiz o'tib ketadi-da. Bilamiz, ingliz tilida bir so'zda aytaylik turli xil ma'nolar mavjud-da. Mana misol uchun endi tasavvur qiling, haligi 4 ta 5 ta ma'nosini o'zi kichkina yozuvda bo'ladi. Ko'rish qanaqadir qiyin bo'ladi. Kitoblar, misol uchun xohlagancha ko'p kitob o'qiy olmaganmiz. Mana misol uchun bugungi kunda men misol o'qigan paytlarim, balki o'sha paytda ham bo'lgandir shu mavzular deyman, lekin men bilmaganman-da. Mana misol uchun ustoz bo'lganimdan keyin bildim shu mavzularni. Aytaylik o'sha globalizatsiya deymizmi, yoki misol uchun o'sha jinoyat mavzulari deymizmi, yoki urbanizatsiya deymizmi. Urbanizatsiya oxirgi yillarda juda rivoj olib ketdi, baribir bo'lgan. Chunki biz bilamiz, g'arb bizdan oldinda bo'lgan, qanchadir yil, shuning uchun baribir bo'lgan bu mavzular deb o'ylayman, lekin biz o'rganmaganmiz. Chunki yana aytib o'tyapman, resurslarning kamchiligi, ya'ni resurslar yetishmovchiligi bo'lganda. Bugungi kunda shu narsa bor. Ikkinchi menimcha solishtiradigan jihat bu sharoit. Ya'ni biz o'qib yurgan paytlarimizda bunaqa sharoitlar bo'lmagan. Ya'ni hozir maktablarga e'tibor bering. Mana oddiy biz ortimizda touchboard turibdi. Ya'ni bu ham doska, ham interaktiv. Ya'ni bunda bemalol siz turli xil amaliyotlarni qila olasiz. Bizda nima bo'lgan? Faqat o'sha doska. Yoki-da bugungi kunda bolalarning qo'lida kompyuter yoki-da telefon. Ya'ni istagan narsasini qisqa muddat ichida tezlik bilan qilsa bo'ladi. Bizda bunaqa narsa bo'lmagan. Xonalarni miqyosda oladigan bo'lsak ham, misol uchun bizda esimda bor, matematika darsiga sizdan borgansiz. Misol uchun kursga borgan paytimizda bizda ko'rpacha, xon taxti.
bo'ldi, boshqa narsa bo'lmagan. Ha, bugungi kunda qarang, yoshiga qanaqa katta imkoniyat, misol uchun komfort, ya'ni konditsioner deymizmi, xonani temperaturasi deymizmi, partalar, stollar, bu hammasi ideal tarzda. Ya'ni bizda shunaqa holat bo'lgan, dars qilishga qo'shimcha imkoniyatlarimiz bo'lmagan. Ya'ni darsdan tashqari qaysidir kutubxonaga borib yoki deytalik, qaysidir delik kafega borib dars qila olmagan. Masalan, bugungi kunda qarang, o'quv markazining o'zida qanchalik o'sha anaqalari bor, dars qiladigan joylari bor, imkoniyatlari bor. Keyin bugungi kunda men o'ylayman, misol uchun o'sha turli xil olimlarni bizga berayotgan bilimni ochiq tarzda olinyapti. Mana misol uchun hozir oddiy YouTube'ga kiring, juda ham ko'p olim insonlar bor, bilimli insonlar bor, shulardan ko'plab narsani o'rgansangiz bo'ladi-da. Bizda o'sha narsada imkoniyat yo'q edi. Chunki YouTube, ya'ni internet muammo bo'lganda, ya'ni oddiy internet miqyosida oladigan bo'lsak, esingizda bormi? Bizda chiqardi. Yoki H+ chiqib qolsa biz juda xursand bo'lardik. Dahshat bo'ldi. 3G chiqsa qanaqa xursand bo'lganmiz. Rasmiy kilovoga 5 va kutilardi-da. Bugungi kunda qarang, Wi-Fi, har bir xonadonda Wi-Fi bor. Har bir bolaning o'zining telefoni bor va unda internet juda ham cheksiz, istagancha foydalansa bo'ladi. Qarang, qanaqa katta sharoitlar bor. Bizda bu narsa bo'lmagan, endi bularda bor. Tushunyapsiz? Endi aytyapsiz, har bitta narsani plyus bo'lgan ekan, minus tomoni ham bor. Misol uchun bu plyus bo'lib tuyulsa, minus tomoni o'sha ijtimoiy tarmoq. Ya'ni bu sharoitlardan bolalar noto'g'ri yo'lda foydalanishyapti. Shu. Mana shu joyda Spation Junior o'quv markazi, yangi Spation Junior o'quv markazida bir qiziqarli voqea bo'ldi. Milliy sertifikatsiya matematikadan guruh ochganmiz. Bitta misol chiqmadi matematikadan. Chiqazolmadim, to'g'risi ustoz sifatida tan olib aytamiz, chiqazolmadik, kuchimiz yetmadi, bir ko'ramiz dedik. Shu joy o'zida internet bor, televizor qo'yilgan Spation Juniorga. Ular o'ylaydi, yo'q, qolib ketadi, misol bo'ldi, nechdir kun o'tadi, esidan chiqib qoladi domla. Yo, to'xtang, monitorni boshqa narsaga burdim, YouTube'ga kirdim. O'sha misol yozdim, ya'ni o'sha birinchi qism bo'lsa, birinchi qism 50-misol yozdim. Videosi turibdi. Ko'rdik, 2 minut vaqtimiz ketdi. Javob chiqdi hali misol. O'zi asli iqtidorli o'quvchilar misoli, ya'ni olimpiada misoliga 2 minutda javob topdik. Oddiy kalit joyi bor ekan topdik. Endi shunga qarama-qarshi ravishda bizni o'sha ustozimiz bor, Jamila xonaya. Matematikadan misol chiqmasa, Ag'da Adham domla bor, ya'ni Ziyodjon domla bor, Uchqo'rg'onning faxriy o'qituvchilari matematikadan. Misol chiqmasa, bir hafta o'ylanib yurardik. Men boraman, Adham domlaning shogirdi, meni misol chiqmayapti, bizda ham chiqmayapti misol, domla ham o'ylayapti. Boshqa o'quvchiga boramiz, yo'masam hatto eslayman, chortoqqa DTM topshirgani borardik. 3ga tushib, 3dan chortoqqa piyada borganmiz. Peshkom borganmizda, DTM topshirish kerak edi. O'sha joydagi bolalardan hali misol so'raganmiz. Yangi tushgan savolida yechim yo'q hech qayerda. Kunlar o'tyapti, haftalar o'tyapti. Keyin endi bir Alloh niqa qildi. Misol yechimini topdik, ya'ni o'zimiz topdik. Ustozimizga borib ko'rsatdik, Jamila xonaya. Mana buni bunaqa ekan, bundoq qilsa to'g'ri chiqadi misol. Ustozi qarang, haligacha faxrlanaman, daftarlari bo'lardi. Daftarga Tursunboyev Faxriddin mana misolli yechimi manaqa. Ishlab qo'yib qo'yganlar. Oradan 10 kun o'tdi deylik, bir haftadan 10 kunda bitta misolga yechim topyapmiz. 10 kun, 24 soatdan 240 soat. Bularni misoliga 2 minut vaqt ketyapti. Monitorda topishlikka. Bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni yoshlarda hozir siz aytganingizdek juda imkoniyatlar ko'p, faqat to'g'ri ishlatishda qolgan. Hamma narsaning o'sha ikki tarafi bor, faqat biz nima? Muvozanat saqlab olishlik uchun ustozlar avvalo o'sha to'g'ri yo'nalish berishlik uchun telefon ijtimoiy tarmoqdan, boshqa narsadan sal ozgina bolalarni chetlatib, foydali ishlatishi, tizimga solishsa, kerak bo'lsa bizdan ancha yaxshi avlod chiqadi. Biz o'zimiz yaxshi demaymiz. Bizdan ancha yaxshi avlod tarbiyalasa bo'ladi. Shu o'rinda aytib ketmoqchiman, ustoz, agar yaxshi bo'lsa dedingiz, bizda holatlar keyslar bor, shuna holatlar biz imtihon qilamiz, har 3 oyda bir marta bola o'zi o'qigan narsasidan imtihon topshiradi va tabiiyki buni ustozlar tuzadi va bir guruhda 12 ta bola o'qisa, birdan 12 ta bola yiqilgan guvoh bo'lamiz. Shunaqa paytlar ham bo'lgan va tabiiyki birinchi aybdor ustoz bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman bu gapim bilan? Ustozni, ota-onaning ham o'rni juda muhim, lekin ustozni ham o'rni juda muhim. Ya'ni ustoz qanchalik talabchan bo'lsa, ustoz qanchalik bilimli bo'lsa, bolani hayotida o'zgarish qilishiga sababchi bo'ladigan insonlardan bittasi. Mana misol uchun biz aytamiz-ku, ta'lim beradi deymiz-ku. Ba'zi paytda ustoz
tarbiyam beradida. Ya'ni qanaqa ma'noda? Shaxsan men o'zimga shu 4-etapda boshida suhbatning boshida aytdim, yiqilganman 3 marta va Jahongir aka hozir Prezident maktabida ishlaydilar. O'zi asli tarix ustozi, lekin IELTSda ham o'sha ingliz tilida ham juda bir iqtidorli o'qituvchimiz. Jahongir aka 4-etapda kirganlarida men ularni mensimaganman. Inson sifatida, yosh bola sifatida biz ustozimiz ketib qolganlar. Adashmasam Sherzod degan ustozimiz bo'lar, Dubayga ketib qolganlar va undan keyin Jahongir aka kirganlar. Yo'q, shunaqa ekan. Va Jahongir akani mensimaganmiz. Endi hammamiz guruhda o'qiymiz va shu inson meni nimasi bo'ladi, tarbiyamda ham, ta'limda ham juda katta o'zgarish qilgan insonlardan bittasi. Hozir ham o'zlariga aytaman. Shular ikkita darsda menga shunaqa bir muomala qildilarki, men butunlay o'zgardim. Ya'ni ularni mensimay darslariga bee'tibor qoldirib, darslarni qilmasdan borayotgan bola 360 gradusga o'zgardi va aytgan har bitta so'zlarni qilib keldim va shu orqali ham ingilisim juda tez rivojlangan. Men nima demoqchiman? Ustoz juda muhim inson talabani ilm olishligida. Ya'ni bekorga ustoz emas-da u. Ya'ni hamma ham hozirgi endi men aytaman, masalan, ingliz sohasida bitta bola ingliz tilini o'rgangandan keyin doskadan nimadirni o'qib bera oladi. Bunga iqtidor yetadi har qanaqa insonni deyman-da, lekin haligi boraga nimasi bo'ladi, yetkazib berish bu haqiqiy bir iqtidorli ustozni ishi deb bilaman-da. Chunki siz ustoz ekansiz, u bolani nafaqat ta'lim olishda, balki tarbiyasida ham ozgina ahamiyat kasb etasiz. Chunki siz turning point deydi bizda, masalan, game changer deydi bizda. Haligi bolani misol uchun endi aytamiz, dars qilmaydi, layoqatsiz bo'ladi, mehnatkash bo'lmaydi va hokazolar. Siz shunaqa bir gap bilan uni ochib yuborishingiz mumkin-da, ya'ni o'zgartirib yuborishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni aynan ustozga kerak bo'ladigan jihatdan bittasi deb o'ylayman. Misol uchun ustozlar bugungi kunda qattiq harakat qilish kerak, bolani o'zgartirishga. Ota-ona ham e'tibor berish kerak. Misol ustozni o'zi harakat qilgan bilan deylik ish qiyin bo'ladi, lekin baribir ham ko'p holatlarda biz bilamiz ustozlarning o'rni juda ham katta. Ta'lim olishda bolani. Shu narsani qo'shimcha qilib ketmoqchiman, chunki boshidan beri biz ota-onaga ko'proq urg'u berdik. Ya'ni ota-onaning duosi dedik, ularning nazorati dedik, e'tibori dedik va bu orqali masalan hamma mas'uliyatni ota-onaga emas, balki ustozda ham juda katta mas'uliyat bor. Ya'ni bolani endi aytdik-haligi qattiq qo'lli dedik, qaysidir bola uyatchan bo'ladi, ichimdan top bo'ladi. Ularni nimasi bo'ladi, shaxsiyatidan kelib chiqib siz dars berishingiz kerak, ularga gapirishingiz kerak. Qaysidir bola hazilni ko'taradi, qaysidir bola haligi nimasi bo'ladi, urushqoq bo'ladi, haligi qaysidir bola o'tda bir jiddiy bo'ladi, gapirgisi kelmaydi misol uchun. Haligilarga ustozda shunaqa bir qobiliyat bo'lishi kerakki, guruhda 12 ta o'quvchi bo'lsa, 12 xil shaxsiyatga aylana olish kerak. 12 xil shaxsiyatga aylana olish kerak o'sha bolaga to'g'ri ta'lim berish uchun. Menimcha ustozlarning ham o'rni juda katta, siz aytganingizdek. Shu narsani aytib o'tib ketmoqchi edim. Hozir hammasini o'zimiz shaxsiy fikrimizdan kelib gapiryapmiz. Ya'ni ko'rganimiz, ya'ni o'quvchilar bu chetdan kelib suhbat qilyapti demasin deb turib, ya'ni biz o'zimiz shu bir xil davrda katta bo'lganimiz uchun o'zgarishlarni, sizlardagi o'zgarishni biz sezganmiz, bizdagi o'zgarishni sizlar sezgansizlar. 2021-yilda kelganimizda shu ya'ni Spation hozirgi nomi bilan tanilgan o'quv markaz bilan hozirgi keskin farqi bor. Ya'ni biz u paytda boshqa sohada bo'lganmiz, kelganimizda imtihonlar qanaqa bo'lardi, tizim qanaqa bo'lardi-yu, hozir endi qanaqa bo'ldi. Xo'p, bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni tizimlashgan o'quv markaz. Hozir savollarimiz ketma-ketlik, birinchi shaxsiyat, keyin ota-ona, keyin ustozlar, yoshlar. Endi hozir kelganimiz endi menejer sifatida. Ya'ni o'quv markazi, Spation o'quv markazi asoschisi sifatida savollar bo'ladi. Tizimlashgan o'quv markaz qilish harakatidasiz va buni уже boshlangan dastlabki bosqichlari. Shunda qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi va markazni tizimlantirishi nima foydali jihatlari sezilyapti hozirgi kunda? Avvallari shu o'quv markazini birinchi ochganimizda yuritish davomida hamma narsani qiladigan o'zim edi. Ya'ni bu bir insonga juda katta bosim, ya'ni jismonan ham aqlan juda katta bosim, ya'ni moliya ishini, buxgalteriya ishini, administratsiya ishini, o'qituvchilik ishini hammasini birdan yuritish juda qiyin bo'lgan. Chunki darsga kirib chiqasiz, darsga ota-ona keladi, ular bilan gaplashishingiz kerak bo'ladi, muloqot qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni har bitta ishga o'zim edim.
Ya'ni direktorlik ham qilasiz, o'qituvchilik ham qilasiz, administratorlik ham qilasiz, kitobchi ham bo'lasiz, kechalar kitob chiqaramiz. Usta ham bo'lasiz, o'zingiz remont qilasiz, masalan, stol sinib qoldi, o'zingiz to'g'rilaysiz, elektrik ham o'zingiz bo'lasiz. Ya'ni har bitta ishni o'zingiz qilasiz. Ya'ni endi buni asosida ham bir mazmun bor. Ya'ni har bitta ishni o'zingiz qilsangiz, chin yurakdan qilasiz. Ya'ni mukammal qilishga harakat qilasiz. Shuning uchun hamma narsani o'zimiz qilamiz va e'tibor beryapman, o'sha paytlarda qanaqadir ishga bo'lgan ishtiyoq susaydi, ta'limda o'quvchilarni ozgina bo'lsa ham nimasi bo'ladi, sifati ozaydi va shunda qaror qildim, tizimlash kerak. Endi baribir zamon bilan hamnafas bo'lishga harakat qilasiz har bir jabhada va ko'rdim, odamlar tizimlashtirilyapti hamma joyini va shunga qaror qildim, men ham qachondir tizimlashga o'tishim kerak va o'sha payt tizimlashtirishga qaror qildim va tabiiyki jamoa kerak bo'ladi va sekin-sekin jamoani yig'ishni boshladim. Endi jamoaga birinchi o'zi ko'pchilik bilasiz, tajribali, shu ko'pni ko'rgan, bilimli insonlar oladi. Men tajribada o'zim tajribamdan kelib chiqayapman, jamoani bunaqa tuzmadim. Men jamoani ko'proq o'sha ishonchli, endi nima deymiz, sodiqlik deydimi, nima deydi o'sha, ana bu sizga ishonchi bor va siz unga ishonch bildiradigan insonlardan tuzishga harakat qildim. Va jamoani tuzib bo'lgandan keyin tizimlashishga o'tdik. Oldinlari mana bunaqa bo'lardi, imtihonlar, ya'ni biz kitoblar o'sha Science Health kitoblardan foydalanib, o'sha 6 etap, ya'ni 6 bosqichli bo'lardi. Va zamon o'zgargani bilan endi mana bu ijtimoiy tarmoq chiqqanidan odamlarni attention span deymiz bu narsani, e'tibor jihati kamayib ketib qoldi. Va tabiiyki ota-onalarga yoki bolalarga 2 yil ingliz tilini o'rganish juda qiyindek tuyuldi. Va biz bu narsaga yechim topdik, 1,5 yilga tushirdik. 1 yili 2 oyga, ya'ni 14 oyga. Va 14 oyda ta'lim berishni boshladik. Kitoblarimizni Cambridge English Assessment tomonidan chiqarilgan Empower degan kitob bor. O'zbekistonda 4 o'quv markazi sotadi. Shulardan bittasi bizimiz oldik, shu alohida. Yani shu kitobdan dars berishni boshladik. Bu tizimli kitob, ya'ni bolani o'sha 0 dan boshlab to o'sha ma'lum bir darajaga chiqqungacha hamma jihatni birday o'rgatadi. Ya'ni eshitish qobiliyatlari, gapirish qobiliyatlari. Lekin bizning bolalarimiz bunga hali tayyor emas ekan va biz yana tizimni o'zgartirishga qaror qildik va hozirgi tizimimizda o'sha aynan o'zgartirganimizga hozir tizimlar shundan iborat. Ya'ni 4 etap bu umumiy ingliz tilini o'rgatish, 2 etap bu qaysidir sertifikatga tayyorgarlik ko'rish. Aynan IELTS emas, balki de bola umumiy ingliz tilini o'rganadi. Birinchi etapga kelganda, ya'ni o'sha beginner levelga kelgandan keyin to intermediategacha 4 ta bosqich, ya'ni 3 oydan 1 yil davomida faqat umumiy ingliz tilini o'rganadi. Bu nima degani? Bu bolalarga faqat gaplashish, ingliz tilida tushunishni o'rgatiladi. Ya'ni bu yerda aynan IELTS yoki TOEFL degan tushuncha yo'q. Bu yerda bola faqat ingliz tilini o'rganadi. Ya'ni aynan u sertifikat olmasa ham biror joyda gaplasha oladi, biror joyda eshitib tushuna oladi, o'zining fikrini yaxlit ifodalay oladigan qilib ta'minlash. Va undan keyin qaysidir sertifikatga bola tayyorgarlik ko'rsa, kimdir mana SAT deyapsiz, yoki IELTS yoki aytaylik TOEFL, ya'ni multi level bugungi kunda va hokazo sertifikatlarga tayyorgarlik ko'rishi mumkin bo'ladi. Aynan keyingi ikkinchi bosqichimiz, ya'ni 5 va 6 bosqich shunga qaratilgan. Va tizim. Biz bugungi kunda hamma narsani tizimlar, yana raqamlashtirdik. Ya'ni bugungi kunda hamma jarayonlar kompyuter orqali, ya'ni inson omili aralashmagan holatda bo'ladi. Endi inson omili qanaqa demoqchiman? Endi har bir narsada inson omili bo'ladi, lekin ko'p narsani biz kompyuterga topshirdik. Ya'ni bugungi kunda oldin shunaqa muammolar bo'lardi, bola darsga ketadi, lekin kursga bormaydi. Darsga deb chiqib ketadi uydan, lekin u kursga bormaydi. Buni ota-onaga yetkazish imkoniyati bo'lmagan. Toki ota-ona o'zi telefon qilib so'ramagunga qadar. Tushunamsiz? Ya'ni bola kelmaydi, siz ham bo'pti kelmadi, nimadir ish chiqqan deb o'ylaysiz, keyingi dars keladi, yana shu jarayon davom etib ketaveradi-da. Bugungi kunda biz nima qildik? Tizimlashtirish orqali shu narsaga yechim topganmiz. Ya'ni siz farzandingiz kelmadi bizning markazimizga, biz ustozlarimiz tizimdan kirib bor yo'q qilishadi, edu tizim ishlatamiz. Va bor yo'q qilishganda avtomatik sizga SMS boradi. Ya'ni biz o'qituvchilarimiz 2 soatlik darsimiz bo'lsa, 30 minut o'tgandan keyin bolaga kirib bor yo'q qilishadi yoki darsning oxirida bor yo'q qilishadi. Shu 2 soat mobaynida va siz tabiiyki bolani darsga kelmaganini avtomatik SMS orqali bilasiz. Buning uchun ota-onalar siz to'g'ri raqamingizni kirib o'tkazishingiz kerak bizga. Ya'ni farzandingiz o'zi telefon raqamini bergan bo'lsa, yo'q, unda sizga telefon bormaydi. Ya'ni ko'pincha navbatda o'zingiz telefon raqamingizni berishingiz kerak bo'ladi. Va ustoz agar bor yo'q qiladigan bo'lsa, avtomatik SMS boradi. Ya'ni palonchi pistonchi bugun farzandingiz kelmadilar darsga degan SMS boradi. Ya'ni bu bir qarashda
yaxshiroq sifat bera olamiz ota-onaga. Nega? Chunki u bolasini kelmaganini biladi va uni tergashi va unga qanaqadir chora ko'rish imkoniyati bo'ladi. Bundan tashqari, bizda tizim qilganimiz sababi nimada? O'qituvchilarimiz darsga o'z vaqtida kirishligini, darsda to'liq 2 soat o'tirishligini. Endi bo'ladi ustozni, misol uchun, qaysidir payt ish chiqib qoladi, qaysidir paytda sovuqchilik, issiqchilik, har xil holatlar bo'ladi, kela olmay qoladigan. Bu shu narsalarni ham biz nazoratga olish imkoniyatini berganda bu narsa, tushunyapsizmi? Ya'ni tizimlashtirish deganda juda ko'p narsani olamiz ichiga. Va darslarimiz o'sha sifatli o'tishi, qaysi paytda nimani o'tishimiz oldindan bilamiz. Chunki hamma narsa raqamlashtirilgan va tizimlashtirish deganda o'quv markazini biz birinchi o'ringa qo'ya oldik. Oldin Sherzod edi, to'g'risi, hamma narsaga Sherzod edi. Bugungi kunda Special, ya'ni o'quv markaz alohida gavdalantirilgan. Ya'ni men siz ham o'quv markaz yura oladi. Ya'ni ko'p narsani tizim o'zi amalga oshiradi. Va yana bitta qulayliklardan bittasi, ota-onasi farzand haqida to'liq bizda programma bor, ya'ni ota-ona kelib, EduTizim Parent degan приложение bor, ya'ni o'sha hamma telefonlarda o'rnatsa bo'ladi. O'rnatgandan keyin biz o'zimiz bola haqida ma'lumot kiritib beramiz va bu orqali bolani hamma ma'lumotini ko'rib tursa bo'ladi. Misol uchun darsda qanaqa qatnashyapti, darsda misol uchun aktivmi yoki aktiv emasmi, necha baho oldi, misol uchun aytaylik, bugun siz dars qilmadingiz, misol uchun men sizga 2 qo'yadigan bo'lsam, bo'ldi, bola vazifa qilmagan degan tushuncha bo'lishi mumkin. Undan tashqari bu tizim orqali ota-ona o'zini shikoyatini, takliflarini berishi mumkin. Bizda menejerlarimiz o'tirishadi, alohida 2 ta menejerimiz bor. Shu menejerlarimiz birdek taklif bilan shikoyatlarni o'qib chiqishadi. Bu nima beradi bizga? Bu yanada biz sifatliroq ta'lim, ya'ni o'sha yanada yaxshiroq xizmat ko'rsatishimizga imkon yaratadi. Chunki biz har doim ham ota-ona bilan gaplasha olmaymiz. Ya'ni ustoz sifatida, chunki ertadan kechgacha darsda bo'lasiz, ular bo'shagan paytda siz bo'sh bo'lmay qolasiz, siz bo'shagan paytda ular bo'sh bo'lmay qoladi. Ya'ni har doim bir-biringiz bilan gaplashishingiz juda qiyin. Bu holatda tizimlashtirish bizga nima berdi? Mana shunaqa muammolarga yechim topishga yordam berdi. Ya'ni ota-ona o'zini shikoyatini yozsa yoki taklifini yozsa, biz bevosita ko'rib chiqamiz. Shaxsan men jamoam bilan birgalikda ko'rib chiqamiz va bunga yechim topishimiz mumkin. Bu juda ham oddiy. Shu orqali xohlaymizmi yo'qmi, men ko'rdim, sifat ancha yanada yaxshilandi. Endi Special o'quv markazi nechta filiali bor? Ya'ni to'liq ular haqida ma'lumot va alohida, ya'ni Toshkentdagi o'quv markazi haqida. Ya'ni Special o'quv markazi deganda Uchqo'rg'onda adashmayapman bu narsa. Uchqo'rg'onda hech qaysi o'quv markazi Toshkentda filiali yo'q. Toshkentdagi Uchqo'rg'onda bo'lishi mumkin, lekin Uchqo'rg'ondaginikini Toshkentda filiali yo'q. Bu ishlarni, ya'ni markazlarning filiali, markazimizning filiali nechta va Toshkentdagi filial haqida alohida. U joy uzoqda, masofa uzoq. Qandoq ishlar yuritilyapti haqida Special o'quv markazida? Xo'p, bugungi kunda filialimiz hozir 4 taga 7 ta umumiy qilib aytadigan bo'lsak, 3 ta asosiy filial, ya'ni kattalar uchun, 7-sinfdan yuqori bo'lgan yoshlar uchun va bitta filialimiz, buni Special Junior deb nomladik. Asli kid, ya'ni yoshlar uchun 1-sinfdan 6-sinfgacha bo'lgan. Asli 5-6 yoshli bola ham kelib o'qisa bo'ladigan markaz hisoblanadi. Uchqo'rg'on o'zida hozir bizda 2 ta asosiy filialimiz bor. Birinchisi o'sha biz markaziy dorixonaning ikkinchi qavatida, ikkinchisi o'sha Zamirjon klinikasining yonida alohida o'sha 2 ta birinchimiz bor, ya'ni filialimiz bor. Yana bittasi Uchqo'rg'onning o'zida u Special Junior. Bu loyiha ochilganiga ko'p bo'lmadi, o'zingiz bilasiz, 2 oy bo'ldi, 3-oy ketyapti mana shu oyda. Biz nimaga bu loyihaga asos soldik? Ya'ni Toshkentda gapirishdan oldin buni aytib o'tib ketay. Nimaga bu loyihaga asos soldik? Ko'pchilik holatlarda agar asosiy bilan yoshlarni birga qo'yadigan bo'lsak, tabiiyki ota-ona bizdan tezroq, sifatliroq ta'lim berishimizni xohlaydi va bolani olib kelgandan keyin 5-sinf, 4-sinf, 3-sinf bolani olib kelgandan keyin endi ularga ko'proq nimasi bo'ladi? Bilim berib tezroq tugatish. Ya'ni 3-sinf kelgan bola 5-sinfdan olish kerak degan tushuncha bo'lib qoldida. Buni tabiiyki bola ko'tara olmaydi. O'zingiz bilasiz, misol uchun bekorga ham 1-sinfdan 9-sinfgacha mavzular bolaga moslashtirilmagan. Chunki uni iqtidori, qobiliyati yetishmaydi ko'p holatlarda, iqtidori. Shu nuqtai nazardan biz Special Junior ochishga qaror qildik, bolaga alohida sifatli ta'lim berish uchun. Ya'ni Special Juniorda biz 1-sinfdan 6-sinfgacha bolani oladigan bo'lsak, bu holatda 2 yil u yerda alohida sifatli ta'lim olishadi va bu jarayonda bola o'zini yoshiga nisbatan bilimni oladi.
Ya'ni bolani ham mentalniy nimasi bo'ladi, qiynamasdan, bolani o'sha ham jismonan ham o'sha aqlan qiynamasdan bolaga to'g'ri ta'lim berish va ularni yoshligidan nutqini rivojlantirish. Bilasiz, biz Uchqo'rg'onda umuman ko'plab o'quv markazlarida o'quvchilar soqov deyishadi. Ya'ni nega soqov? Ingliz tilida kam gapirishadi. Ya'ni bilishsa ham gapirishmaydi. Biz shu narsani Space Junior ochishimizning yana asosiy maqsadidan bittasi shu narsani rivojlantirish. Bilasiz, yosh bola unchalik xijolat qilmaydi, uyalmaydi. Kattalarga nisbatan tengdoshlarning orasida ham bular bemalol o'zining fikrini dastlab aytib yuborishadi. Demak, yoshlardan shu nutqini yaxshiroq chiqarish maqsadida ochilgan filial hisoblanadi. Special. Bu filialda faqat yoshlar o'qitiladi va bundan tashqari nafaqat ingliz tili, matematika, rus tili, hattoki boshlang'ich ta'lim ham bor bu yerda. Xo'p, Toshkentdagi filialni oladigan bo'lsak, bu Toshkentdagi filial ochilganiga ham ko'p bo'lmadi. Hozirda taxminan 100 taga yaqin o'quvchisi bor. Bu mumkin asli undan ko'p edi, 200 dan ortiq o'quvchisi bor edi, lekin 100 taga tushib qoldik. Sababi bilasiz, Toshkentda o'qiyotgan juda ko'p yoshlar institutda o'qiydimi, kollejda o'qiydimi, qishlog'iga, shahriga qaytib kelishadi. Mana bugungi kunda endi sentyabr boshidan sari ketadi, yana o'ziga iziga qaytadi. Bu yerda hozir adashmasam 4 o'qituvchimiz bor. Bularning hammasi, misol uchun 8 olgan ustozimiz, eng yuqori, balki 8 olgan ustozimiz ham bor, yo'lda dars beradigan va buni biz yana shu tizim orqali, ya'ni uni ham bemalol ko'rib tura olamiz, ya'ni Uchqo'rg'ondan turib, u yerda nima bo'layotgan har bir jarayonni ko'rib tura olamiz. Ya'ni kim kelyapti, kim ketyapti, hammasi tizimlashtirilgan. Ya'ni u yerda ham alohida filial qilib ochib qo'yganmiz kompyuterimizga. U yoqda ham misol uchun ustozlar kiritib boradi hamma narsani. Sentyabr oyidan bu tizim yanada 2 karra tezroq ishlaydi xolos. Chunki hamma narsani qo'ydik. To'g'risi boshida bu tizimimiz Toshkentda unchalik ishlamadi, chunki biz ozgina qiynaldik. Chunki bizdagi nimasi bo'ladi, resurs, ya'ni menejerlarning soni yetishmay qoldi. Ya'ni uni tushunib ishlatadigan. Endi xudo xohlasa, o'sha mana avgust oyida bularni qo'yib bo'ldik. Sentyabr oyidan juda ham zo'r ishlaydi va buni bemalol biz nazorat qilib tura olamiz. O'zi to'g'risi o'quv markazida Toshkentda asosan katta shaharlarda turib, keyin filiallari asosan viloyatlarga, tumanlarga tarqaydi, lekin bizda shunaqa case bo'ldi. Biz Uchqo'rg'onda, ya'ni bir chekka bir tumanda markaz ochib, buni shu Toshkent darajasigacha olib chiqdik. Endi xudo xohlasa, yaqin yillar ichida Toshkentdagi filialimiz ham juda bir katta hajmdagi o'quvchilarni qamrab olib, ularga sifatli ta'lim bera oladi degan umiddamiz. Hozir CG MOOC, ya'ni trendda deylik, CG MOOC. Xo'p, yaqinda bir sherigimiz bilan gaplashib qoldik. Namangandagi o'quv markazidagi bilan tanishib bor ekan. CG MOOC ochildi Turon universitetida. Biz ham ozgina tanishimiz bor. Boshqa markazlarda ish boshlandimi CG degan savolni berishni boshlaydi. Markazlarda yo'q, hali CD chiqmagan. Keyin domla deyapti bitta o'quvchimiz, CG hali Namanganda yo'q ekan. CG MOOC hali ochilmabdi. Kirib qoldim Diyorbekis IELTS. Buni hamma taniydi. Shunda post qo'yilibdi. Namanganda o'quv markaziga o'sha CG unaqa programmasini o'rnatgani ketyapmiz. Ya'ni ish boshlandi, adashmasam 2 ta sessiya qildingmi, yo 3 tami? 2 ta sessiya bo'ldi. Bu katta mehnat, katta talabchanlik, katta risk. Chunki bitta katta auditoriya, uni band qilishni o'zi bor, u joyda tashkillash bor, o'quvchini yig'ish bor. Xo'p, ya'ni adashmasam daromadidan ko'ra ko'proq yangilik intildi deb o'ylayman, yangilikka. Xo'p, sabab nima bo'ldi o'zi CG MOOC qilishlikka? Va u haqida to'liq ma'lumot. Qandoq o'quvchilar u MOOCda qatnasha oladi? Bir reklama sifatida emas-ku. Chunki Uchqo'rg'onda men topshiraman desam, misol uchun yo'q. Boshqa, ya'ni eshituvchilar, tinglovchilar Namangandagi, ya'ni Namangan, Uchqo'rg'on, Norin deylik, ular qandoq qatnasha oladi va buni qandoq tashkillandi? Kimlar yordam berdi? Vodiydan desak ham bo'ladi. Vodiydan. Xo'p, to'g'risi birinchi IELTS o'qitamiz, ingliz tilida o'qitamiz. Bilasiz, test topshirish kerak va testni muhitini ko'pchilik his qilish kerak. Oldinlari MOOC imtihon tashkillashtirilardi. Namanganda yirik o'quv markaz, Anvarjon ustoz bizga. Anvarjon aka ustoz o'quv markazlari bor, LSL degan. LSL o'quv markazi MOOClarni tashkillashtirardilar. Juda katta masshtabda, ya'ni turli xil tumanlardan bolalar borib qatnashardi.
Tabiiyki biz o'quvchilarimizdan borib qatnashardi. Lekin endi menga o'zimda misol uchun MOOC topshirib, IELTS imtihon topshirmaganligim uchun MOOCga bo'lgan ishonch unchalik sifatli emas edi, ishonch baland emas edi. Ya'ni MOOC nima uchun? Daromad uchun deb o'ylardim. To'g'risi, shunaqa deb o'ylardim. Lekin bu fikrim o'zgardi, chunki o'zim ham Toshkentda topshirib keldim MOOC va MOOCni qanchalik muhimligini sezdim. Chunki men bolaligim oldin MOOCni unchalik targ'ib qilmasdim. MOOCni topshiringlar, MOOC yaxshi deb umuman aytmaganman. O'zi mana eshitayotgan agar kuzatadigan talabalar bo'lsa, buni bilishadi ham. Ya'ni oldin MOOCni targ'ib qilgan inson emasman. O'qituvchi sifatida ham targ'ib qilmaganman. Lekin bu qarorim keskin o'zgardi o'tgan yili. 2024-yili. Va MOOC qilish istagiga tushdim. O'zimizni Uchqo'rg'on, ya'ni bolalarga imtihon muhitini yaxshiroq sezsin. O'zini misol uchun shunaqa keysda kuzatilgan o'quvchilarimiz bu yerda listening 40 tadan 30 ta savol topishadi, to'g'ri javob topishadi 30 ta, bu degani 7. Lekin haqiqiy imtihonga borganda bu narsa 6 ga tushib qoladi. Ya'ni 22, 23, 24, 25 ta. Bizda baribir endi bilasizki, nimaga bu o'quvchi 7 olayotgan paytida listening qismidan nimaga u yoqqa borib 6 ga tushib qolyapti. Baribir yechim qidirasiz va yechim ularni job varaqasida ko'chirishda bo'ldi. Ya'ni 30 ta topadi, bukletga yozadi, job varaqasidan tashqari listingni biladi, ko'pchilik kuzatayotganlar bilmaganlar uchun alohida kitobcha beradi va undan tashqari job varaqasi beradi. Demak, kitobchaga listing ishlab olganingizdan keyin job varaqasiga ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Shunda ko'pchilik job varaqasiga to'g'ri ko'chira olmagan. Kimdir kichkina harfda, kimdir katta harfda yozib qo'ygan va hokazolar bo'lgan. Menda shunaqa bir yechim paydo bo'ldi, MOOC qilish istagi. Va Uchqo'rg'onda birinchi bo'lib o'zimiz talabalarga MOOC qildik. O'sha Xitoydan haqiqiy quloqchinlar zakaz qildik, o'sha transmitterlar, haqiqiy imtihon atmosferasini yaratish maqsadida quloqchinlar bo'lish kerak edi. Chunki har doim kolonkadan qo'yib berardik-da biz. Quloqchinlar olib keldik, quloqchinlar olib kelganimizdan keyin haqiqiy testdan sotib olib keldik. Misol uchun Vyetnamdan oldik bir safar o'sha endi so'zlarni aytmay oldik testlarni. Demak, test ham haqiqiy, internetda yo'q u testlar. Bemalol ishonchli, haqiqatda tushgan testlardan foydalandik. Lekin ishoning, Uchqo'rg'onda hech kim kelmadi. Biz berdik, nima desa bo'ladi, lekin Uchqo'rg'onda hech kim kelmadi. Atiga 4 o'quvchi keldi. Va yana bilasizmi, narxi atiga 50 ming so'm edi. Narxi 50 ming so'm. Endi bugungi kunda 50 ming so'm qanchalik kimgadir katta, kimgadir kichkina ko'rinadi bilmadim, lekin 50 ming so'mga ta'lim olayotgan odam ham katta pul emas, to'g'risi. Chunki bu 2,5 millionlik misol uchun summani oldin olish mumkin-da, misol uchun. Imtihon topshirganingizdan keyin darajangiz bilib yo topshirasiz, yo topshirmaysiz, aniqlab olasiz. O'zi Uchqo'rg'onda ham men bu ingliz tili sohasida ham MOOC degan tushuncha ko'payishni boshladi. Men Toshkentda o'sha Diyorbek IELTS yoki Dilshod aka, Ravshanov misol uchun yoki IELTS zona, mana misol shunga o'xshagan yirik o'quv markazida MOOC olishni boshlashdi. Bizda ham shunaqa qaror paydo bo'ldi. Endi biz Namanganda LSL borligi uchun biz qiziqib ko'rmaganmiz, to'g'risi. Bir kun shunaqa qaror paydo bo'ldi, Namanganda olsak nima bo'ladi? Men o'ylab o'tirdim, endi baribir izlanasiz, qidirasiz. Hamma imtihonlar Turon xalqaro universiteti ochilgandan keyin xalqaro imtihonlar shu yerda o'tkazilish boshladi. O'sha IDP bilamizmi yoki British Councilmi, hammasi shu yerda o'tkazilish boshladi. Va menda tushuncha paydo bo'ldi. Namanganda Turon xalqaro universitetida testlar bo'layotgan ekan, nimaga biz bu yerda test o'tkaza olmaymiz? Va bordim taklif bilan. Sardor aka shu yerda Uchqo'rg'onlik, bizni qishloqdoshimiz, u yerda o'sha prorektor bo'lib ishlaydilar va ularga taklifimni bildirdim. Mana shunaqa qilmoqchiman, nima deysiz? Ular juda yaxshi qabul qildilar va bizga sharoit yaratib berdilar va birinchi bo'lib hali u paytlarda paper based, ya'ni qog'ozli IELTS imtihonlari bekor qilinmaganida birinchi sessiyamizni o'sha 9 ustoz bilan Dilshod aka, Ravshanov 9, Oltmatda speakingdan 9 olgan, umumiy bali ham 9 bo'lgan o'qituvchi bilan, tajribasi ham juda ko'p o'qituvchi bilan biz MOOC imtihonini paper, ya'ni qog'ozli variantini 93 ta bolaga o'tkazdik. Endi tasavvur qiling, 93 ta bolaga ikkita sessiyadan ertalab obeddan keyin qilib o'tkazdik. Buni riski juda katta. Siz shunchaki o'tda MOOC imtihoni o'tkazmaysizda, u bolaga bilim darajasini endi 100% deya olmaymiz-ku, 90% ko'rsatib berishingiz kerak. Ya'ni u 4 ta sectiondan qanaqa darajaligini ko'rsatib bera olishingiz kerak. Chunki o'sha MOOCga qarab turib bola imtihon topshiradi. O'sha MOOCdan u o'zini qanaqa darajaligini biladi va o'shanga qarab, agar susaygan joylari bo'lsa, uni ustida ishlaydi, masalan uchun yaxshi joylari bo'ladigan bo'lsa, yanada rivojlantiradi. Umuman bilib oladi o'zini darajasini. O'sha nima desa bo'ladi, riski juda, mas'uliyati juda katta edi.
Lekin Dilshod aka Ravshanov yordamida, ularning assistent yordamida biz oldik. Xudo xohlasa 90% ga, 90% ga o'quvchilar to'liq ballini chiqarib bera oldik deb o'ylayman. Chunki hamma topshirgan o'quvchilar mamnun bo'lishdi. Hech qanaqa bir negativ ma'lumot kelmadi bizga. Va 93 ta bolaga o'sha paytda oldik. MOOCni o'sha paytdan qilishdan maqsad nima desa, mana hozir ham bizni ko'radigan o'quvchilar, misol umuman IELTS sohasidagi o'quvchilar MOOC topshirish kerak ekan. Men o'zim aytaman, boshida qarshi bo'lganman. Chunki pul deb o'ylardim. Yo'q. Kirish kerak ekan. Nega? Chunki o'sha Turonda bo'ladi haqiqiy imtihon. O'sha atmosferada, o'sha quloqchinlar bilan, o'sha testlar bilan jarayon bir xil bo'ladi. Bola bir marta kirib, o'zini hayajonni ancha-muncha bosib oladi. Va ikkinchidan o'sha qilgan xatolarni, haqiqiy testda qilish mumkin bo'lgan xatolarni mana bu yolg'on imtihonda qilib ola oladi va ko'ra oladi. Tushunyapsiz? Ya'ni o'sha javob varaqasiga ko'chirayotganda harflar, mana shunaqa so'zlar bor. Mana misol uchun kun, mana bugun yakshanba deb yozish kerak, Sunday deb yozish kerak. Uni kichkina bilan olsa bo'ldi, javob xato ketadi. Chunki bilamiz, katta harf bilan Sunday yoziladi doim. Demak, shunaqa xatolarni o'zi uchun kashf qiladi, o'zi uchun bilib oladi. Ya'ni haqiqiy imtihonda mana shunaqangi oddiy elementar xatolarga yo'l qo'ymasligi mumkin. Tushunyapsiz, nima demoqchim? Ya'ni MOOC bola uchun kerak va bu bir necha marotaba bo'lsa, juda ham yaxshi bo'ladi. Ya'ni bolani aytaylik 2 oydan keyin IELTS topshirish kerak, 2 oyda necha marta MOOCga bora oladi? 3 martami? Aytaylik 100 ming so'mdanmi bola borishi kerak. To'g'ri 300 ming so'm yo'l kirasi, xarajat bo'ladi, lekin bola ertaga 2,5 million to'lab haqiqiy imtihondan muvaffaqiyatli o'tishiga yordam beradi. Bilasiz, 2,5 million to'lagandan keyin bola imtihondan o'ta olmasa, bu juda katta ham moliyaviy tomondan, ham bolani o'ziga ruhiy tomondan juda katta bosim bo'ladi. Chunki ota-onasi kutib turibdi, do'stlari kutib turibdi, lekin natija chiqmadi. U bola o'sha yolg'on gapirishni boshlaydi. Demak, MOOC bunda juda katta yordam beradi. Va siz aytdingiz, moddiyat tomonlama qilindimi MOOC? Yo'q. Moddiyat tomonlama qilmadi. Biz mana shu yergacha MOOC o'tkazgan bo'lsak, shu oxirigacha biz deyarli foydada chiqmaganmiz. Даже minusda chiqqan paytlarimiz juda ko'p bo'lgan. Ya'ni paper basedda deyarli minusda. Ya'ni nimaga? Chunki biz Turon xalqaro universitetini ijaraga olamiz. Chunki u yer sizga shunchaki berib qo'ymaydi. Siz xususiy tashkilotsiz, sizga ijaraga beradi. Va undan tashqari suv, ruchka, testlar, tekshiradigan odamlar. Chunki buni o'zimiz tekshirmaymiz. Tan olaman, misol uchun IELTS'im 8, misol uchun 10 yildan beri o'qitaman, lekin qo'rqaman bolani darajasini tekshirgan. Nega? Chunki ularda risk, ya'ni aytaman, katta mas'uliyat bor. Shuning uchun o'zimdan bir qancha kuchliroq bo'lgan ustozlarga beraman. Ya'ni o'sha Dilshod akaning jamoasi yoki hozirgi kunda Ulug'bek Umidjonov 9 olgan shu jamoasiga Muslima degan qizimiz, Ehruz degan bolamiz shu bizga yordam berishyapti. Toshkentda turib, xudo xolasa, ular hamma testlarni bizga tekshirib berishadi. Ya'ni writing qismini ham, speaking qismini ham ular tekshirib berishadi. Endi reading bilan listeninglarni kompyuter o'zi tekshiradi, biz tekshirmaymiz. Bizning ishimiz bu yerda nima? Bolalarni Toshkentga borib, qiynalib, misol uchun 400 kilometr qanchadir vaqt ketadi, kun ketadi va narxi u yoqda qimmat, misol uchun shu narsani Namanganda qilib berish. Tushunyapsiz? Ya'ni sifatli bolani o'zini darajasini ko'rib berish. Biz special jamoat shunchaki olib beruvchimiz xolos. Ya'ni tekshiradigan Toshkent. Tekshiradigan o'sha 9lik, o'sha 8,5lik, 8lik ustozlar, ya'ni tajribasi juda ham katta bo'lgan ustozlar. Va xudo xohlasa 90% ga biz to'g'ri qilib bera olamiz. Lekin moddiyat nuqtasidan bu qanaqadir foyda uchun emas. Endi to'g'risini aytaman, bitta biz o'zimiz ko'proq tanitish, ya'ni special jamoasini kimlarga, nimaga qodirligini ko'rsatish. Endi yolg'on bo'lib qolmasin. Misol uchun, yo'q, biz faqat bolalar uchun qildik demaylik. Bu albatta biz o'zimizni brendimizni yanada ko'proq insonlarga tanitish. Ya'ni biz kimligimizni ko'proq insonlarga tanitish va bu orqali hozir bilasiz, onlayn ta'lim juda bir rivoj olib ketdi. Biz onlayn ham qaysidir o'quvchilarga yordam ko'rsatish. Ikkinchisi, bu o'sha bolalarga yordam berish va uchinchisi albatta moddiyat. Bo'ladi, xohlaysiz bu har bitta inson birorta ishni qilganda baribir moliyaviy tomonni o'ylaydi. Ha, bor, lekin hozir emas. Qachondir, misol uchun ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bu haqiqatan o'z mevasini berib, bolalar haqiqatda bu narsaga moslashgandan keyin ham moliyaviy tomonlama yordam berishi mumkin bizga. Ota-onalarga bir eslatmamiz, demak o'quvchilarni, ya'ni o'zini farzandini deylik, to'g'ridan-to'g'ri aksariyat ota-onalarda bor, sразу registratsiya qiladi, IELTS ga topshirtiradi, keyin natijasi chiqqandan keyin ustoz aybdor yoki farzandi boshida kalta sinadi. Xo'p, demak, buni topshirishdan oldin hozir bizda sharoit bor, MOOC topshirib ko'rish va boshqalar. Endi shu joyda bitta narsa aytmoqchiman, reklama haqida, ya'ni reklama qilish kerakmi, qilish kerak emasmi? Deganda, meni fikrimcha, yaxshi brend bo'lsa, ya'ni qolganlardan ustunlik jihatlari bo'lsa, buni xalqqa tanitish kerak deb o'ylayman. Ya'ni sun'iy emas-ku, tabiiy ravishda. Special o'quv markazi MOOC qilyapti, buni hech qanaqa uyatli joyi yo'q. Hamma bilsin, manfaatidan foydalansin, tashkilotchilar ham manfaatidan ega bo'lsin.
Xo'p, endi keyingi savollarimiz shaxsiyat, ya'ni yakuniy savollar bo'ladi. Ko'pi sizni erishgan maqsadlaringiz nima? Ya'ni nimalarga erishdingiz va nimaga erishishga harakat qilyapsiz? Ya'ni qaysi maqsad? Maqsad qo'yish haqida gaplashdik boshda. Nimalarga erishdingiz-u, nimaga erishishni xohlaysiz? Xo'p, agar boshroqdan olib keladigan bo'lsak, birinchi maqsadimiz o'sha aytib o'tdik, daromad qilish. Va bu daromad nima qilish uchun ota-onamizni baribir endi qarzlarimiz bo'lgan, to'g'risi yashamaymiz, juda katta qarzimiz bo'lgan, chunki akamni davolanishida, biz kredit olganmiz, kreditlarimizni to'lashda biz juda qiyin holatga tushib qoldik. Ya'ni bilasiz, o'zingizda har bir oilada bo'ladi, qiyinchilik davri bo'ladi. Biz mana shu davrda juda katta qarzga tushib qolganmiz. Va buning uchun men uyalmay aytaman, uyimizni sotishga majbur bo'lganmiz, to'g'risi. Va shu birinchi maqsadim qarzdan qutulish. Chunki o'ylamaganman bu darajaga chiqaman deb, faqat niyatim qarzimdan qutulib, ya'ni qarzimizdan qutulib, halovat bilan. Ya'ni kechqurun yaxshi bir xotirjamlik bilan uxlash bo'lgan birinchi maqsadlarimiz. Xo'p, keyingi maqsadlarimiz bu jarayondan o'tdik. Keyingi maqsadlarimiz o'sha o'quv markazimizni rivojlantirish, ya'ni ko'proq bolalarga sifatli ta'lim berish, ya'ni ko'proq bolalarga natija chiqarib berish. Va bu maqsadimizga ham erishdik. Juda ham ko'p o'quvchilarimiz natijaga erishdi. Bugungi kunda bemalol ayta olaman, 1000 ga yaqin o'quvchiga xudo xolasa natija olishiga, ya'ni sertifikat olishiga yordam berganmiz. Turli xil natijalar bilan 6, 7, 8, 8,5 gacha. 9 chiqmadi xolos. Xudo xolasa chiqib oladigan umiddamiz. Keyingi maqsadlarimiz shu filiallarni ko'paytirish. Ya'ni Toshkent viloyatida mana ochdik, muvaffaqiyatli bo'ldi xudo xolasa. Endi Namangan viloyatiga, hozir Namangan shahrini o'ziga yaqin yillar ichida ochish rejamiz bor. Bizni yana bitta maqsadimizdan bittasi bu xususiy maktab ochish. Va buning uchun endi buni keyin aytmoqchi edim, men bu endi aytib o'tib ketaman. Maqsad deyilganda, maqsadimiz xususiy ta'limni yanada rivojlantirish. Ya'ni bugungi kunda maktabni ochish va maktabda ya'ni eski davrni yana qaytarish. Ya'ni nima demoqchiman bu gap bilan? Maktabimizda shunaqa bir tizim bo'lsinki, unda o'qigan bola nafaqat ingliz tilini, balki hamma fanlarni o'qisin. Ya'ni bir yetuk shaxs bo'lib yetish uchun biz maktab ochmoqchimiz. Endi buni ham yana moddiyat uchun emas desam noto'g'ri bo'ladi. Albatta kelajak uchun ochilayotgan loyiha, lekin hozirda biz bu maktabni shunaqa bir ochmoqchimizki, bunda o'qigan talaba haqiqatdan juda sifatli ta'lim oladi, xudo xolasa. Chunki buni investorlari deymizmi, yo bunga qilinayotgan harakat o'tgan yildan boshlangan. Yaqin 1,5 yillik mehnat yotibdi. Hali ochmadik. Hali harakatimiz endi deylik 20% da, xudo xohlasa shu dekabr yoki noyabr oylarida o'z ish faoliyatini boshlaydi. Shu Chuqurg'on markazida bo'ladi. U ham bitta xudo xohlasa xususiy maktab bo'ladi. Endi maqsadlarimiz o'sha ish tomonlama shu. Endi shaxsiyat tomoni, ya'ni inson sifatida maqsadlarimiz bu albatta ota-onaning roziligini olish, ularning duosini olish, bundan tashqari yanada yetuk shaxs bo'lish. Ya'ni men hozir o'zim, ya'ni maqsadimdan bittasi xalqaro o'qituvchi bo'lish. Buning uchun hozir Webster universitetiga topshirdim va Webster universitetida tahsil olyapman. Xudo xolasa yana yiliga xalqaro o'qituvchi maqomiga erishaman. Bundan tashqari yana turli xil maqsadlarimiz bor. Xudo xolasa unga ham sekin-sekin erishamiz degan umiddamiz. O'zingizga ayting. Hayotning sizga bergan, yaxshilab eshiting, hayotning sizga bergan eng katta sabog'i. Ya'ni hayotda yashadingiz, shu yoshga yetdingiz, eng katta xulosa qilib nimani ola olasiz hayotda? Hayotning sizga bergan eng katta sabog'i. Akamning vafoti. Eng katta narsa shu. Chunki akam vafot qilmagungacha men hech narsani tushunmaganman. Akam vafotigacha men qanday tushuntirsam bo'ladi? Betayin bola bo'lganman. Ya'ni ota-onasining gapiga unchalik e'tibor bermaydigan, biror kishini o'ylamaydigan, faqat o'zini o'zi o'ylaydigan bir xudbin inson bo'lganman. Ochiq oydin aytaman. Ota-onam ham balki bilishar. Chunki hayotdan maqsadim bo'lmagan. O'sha yoshlar kabi bolalik davrini surganman. Ya'ni hech qanaqa narsadan g'amim bo'lmagan. Hamma narsam ota-onam tomonidan, akam tomonidan kamchilik bo'lmaganda, ya'ni o'sha eslayman, esimizdan solgan birinchi sinfga, ikkinchi sinfga chiqqan paytlarimiz o'sha do'kon ochgan, aytib o'tdim-ku. Biz ko'p vaqtimiz do'konda o'tkazganmiz. O'sha bizda moddiyat juda yaxshi bo'lgan. Ya'ni moliyaviy tomonlama juda bir yaxshi holatda bo'lganmiz. Ya'ni pulimiz bor, hamma narsani qila olamiz va men to o'sha 9-sinf akam vafot qilmagunga qadar men hech narsani tushunmaganman. Tushunyapsizmi? Ya'ni mas'uliyat nima,
boladagi mas'uliyat nima, ota-onaga bo'lgan mehr, tushunyapsiz? Juda ko'p narsani tushunmaganman. Aytaman, faqat o'zimni o'ylaganman, o'zimni xohishlarim. Shunaqa darajaga borganman. Endi ota-onam buni bilishadimi-ku yo'qmi? Mana bugun suhbatimdan keyin bilishar, kassadan pul o'g'irlaydigan darajada bola bo'lganman. Tushunayapsizmi? Ya'ni buni ota-onamga hali aytmaganman. Shu kassadan qaramay turishganlarida o'zim uchun kerakli bo'lgan pullarni olgan bo'lganman. Tushunayapsiz? Ya'ni bo'ladi-ku baribir. Qaysidir men eshitganman, masalan, qaysidir bola ota-onasining cho'ntagidan pul o'g'irlagan va hokazo. Menda shunaqa holat bo'lgan. Men endi buni har bitta bola shunaqa qilsin demoqchi emasman. Men o'zimda bo'lgan vaziyatni aytyapman. Tushunayapsiz? Ya'ni menda shunaqangi bir nima desa bo'ladi, ko'p ozodlik bo'lganki, men xohlagan narsamni qila olganman. Tushunyapsizmi? Ya'ni akam to o'lmagunga qadar. Va hali ham esimni, akamni o'lgan kuni juda og'ir, to'g'risi hozir eslasa ko'zga yosh keladigan darajada shu akamni qo'limda jon bergan. Ertalab уже 1 yil to'shakda yotgan. Juda bir zabardast o'zi ko'rsangiz shunaqa bir havasingiz keladigan bola bo'lgan, chunki har tomonlama yetuk bir shaxs bo'lgan. Ya'ni chiroy tomonlama ham, o'sha muomalasi tomonlama ham, ota-onaga misol uchun mehr, oqibat hammasi juda joyida bo'lgan inson bo'lgan. Endi buni meni ko'rgan inson, bizni tanigan insonlar bilishadi. Dilshod desa, o'sha ko'pchilik tanigan inson, juda yosh bo'lishiga qaramay o'zini jamiyatda o'rni bo'lgan inson bo'lgan. Meni bilishim, endi qolganlar qanaqa biladi, buni bilmadim. Lekin shunaqa deb bilaman va 1 yil to'shakda yotdi. Endi o'zingizni jigaringiz, juda bir yaqin insoningiz shunaqa qiyinchilikda yotganda o'sha paytlardan tushunishni boshlaganman. Ya'ni oxirgi yillari endi dadam menga misol uchun ikkinchi o'g'il sifatida o'sha ishonch bildirishni boshlagan paytlari, ularga misol uchun biz endi ochiq-oyna aytaman, ori qoldiruvchi ukollar qilardik. Shunaqa narsalarda men o'sha ko'rib sekin pishib va 2015-yil hali esimda 7-yanvar tong kechqurun o'sha akam holatlari juda og'irlashdi. Ertalab 6-yanvar kuni kechqurun, 7-yanvar kuni ertalab soat 7:15lar o'sha akam juda og'ir ahvolda o'sha qo'limizda jon berdi. Bu juda og'ir holatda. O'sha o'zingiz eng yaqin nima desa bo'ladi aytaman, haligi sizga hamma narsani o'zidan ko'ra ko'proq narsa beradigan odam qo'lingizda shundan o'lyapti. Eng katta olgan sabog'im mana shudan. Chunki men o'sha paytda tushundim, bo'ldi, hamma narsa ketdi. Tasavvur qilyapsiz, bir paytni o'zida u yoqda o'zingizni jigaringizni, ya'ni sizga endi aytaman, otani o'rni juda muhim. Har bir insonning o'rnida aytdim, otam menga o'sha pinhona deydimi, o'sha ortimdan turib yordam mana o'sha nima bo'ladi, yelka qalqon bo'lib turgan bo'lsa, akam bevosita har tomonimdan, ya'ni menga bildirib o'sha ko'p narsa tomonidan akam mana haqiqiy nima bo'ladi, ikkinchi ota bo'lib xizmat qilganda uni anaqalar, harakatlari men uchun. Endi shunaqa insonni siz juda yo'qotyapsiz, tasavvur qilyapsiz. O'sha o'ylayapman, bo'ldi, endi yagona insonsiz. Endi to akamni qabriga qo'yar ekanmiz, shu narsalar xayoldan o'tyapti va menimcha eng katta bergan sabog'i, balki eng katta nima bo'ladi, judoligimmi deydimi, shu bo'lsa kerak hayotimda. Endi bundan boshqa qiyinchiliklar bo'lgan, lekin bu akamni yo'qotishdaqa katta anaqa bo'lmagan men uchun. Endi bu gaplarga hozir izoh shart emas. Bu gaplar dildan chiqayotgan gaplar. So'nggi savollarimiz bu yoshlarga, ya'ni shu ayta olmagan gaplaringni aytuvchi, hop, qalbdan so'zlovchi, kitob. Ya'ni Sherzodbek o'zi kitob o'qiydimi? Kitob o'qiyman, lekin kitob o'qishdan nafratlanaman, to'g'risi. Men endi ustoz sifatida ko'pchilik bo'ladi, kitobga muhabbat qo'yganman, kitob o'qish meni hobbilarimdan bittasi. Yo'q, men aytaman, kitob o'qish meni hobbim emas. Kitobdan to'g'risi o'qishdan nafratlanaman, yaxshi ko'rmayman, lekin shu kunga qaramay 50 dan ortiq kitob o'qiganman. Qanaqa mazmunda? Kitoblarni o'qiysiz kim uchun? Albatta talaba uchun, o'sish uchun-da, to'g'rimi? Ya'ni qaysidir insondan o'sha podkastlarda ko'rganmiz yoki qaysidir inson bilan suhbat qilish davomida ular sizga bir nima desa bo'ladi, kitob aytadi, ya'ni o'qigan kitobini va siz qiziqasiz. Va shuni olib o'qib ko'rash, shu tomonlama o'quvchilarga berish mazmunida, ya'ni o'sha kitobni so'rab olish uchun yoki o'zingiz nimadirni qilmoqchi bo'lasiz. Men masalan tizim borasida ham 4 ta kitob o'qidim-da, shu ishimga kerakli bo'lgani uchun. Ya'ni xohlamasdan kitob o'qiyman, 50 dan ortiq shu kungacha. Endi kitobni sevuvchi, kitobni ortidan quvuvchi inson emasman, to'g'risini aytish kerak, lekin shunga qaramay 50 dan ziyod kitob o'qiganman. Hozirda ham kitob o'qib turaman. Ya'ni to'g'ri, hozirgi kunda ko'p kitoblar o'qiy olmayman, lekin haqiqatan kitob o'qib turaman. Shunday bo'ladigan bo'lsa, yoshlarga qanday
Hozir o'qigan kitoblaringiz bo'lsa, 3 ta tavsiya qiladigan kitob. Xo'p, yoshlar uchun birinchi ko'p tavsiya qiladigan kitob bu Alchemist, alkimyogar. Bu kitob ilmiy falsafa haqida yuritiladi. Endi bu kitob g'arb nima bo'ladi? Kulturasiga asoslangan kitob. Ya'ni bunda bir cho'pon, ya'ni bir inson o'zini hayotdagi o'rnini topish uchun juda uzoq safarga chiqadi. Va bu jarayonda u juda ko'p narsalarga duch keladi va ko'p narsalarni hayotida, ya'ni asl mohiyatini tushunib yetadi. Ya'ni juda qiziqarli kitob. Yangi o'qishni boshlaganlar uchun, men o'qiydigan insonlar uchun juda sifatli kitob deb bilaman. Endi bilmadim, qolganlar uchun qanaqa, men uchun shu. Ikkinchi kitob bu muqaddima. Yaqinda o'sha Abror Muxtarli ham ustozimiz shu ana qilib chiqdilar, maqtab chiqdilar. Biz uni avval bilgan edik, muqaddima. Men ingliz tilida o'qidim, to'g'risi bu narsani ingliz tilida endi haqiqiy o'sha bu kitob Ibn Xaldun degan inson tomonidan, ya'ni o'sha 1377-yilda adashmasam yozilgan kitob. Endi buni haqiqiy tarjimada o'qidim men. O'zbek tilida qanaqa tarjima qilingan bilmadim, ingliz tilida o'qidim albatta. Bu kitob menga nima berdi? Bu kitob tarixni yanada yaxshi tushunishimga va bugungi kunda men o'zim o'quv markazimni, men hozir yangi ochiladigan maktabimdan jamoamni qanday yurg'izishlikka juda katta menga bilim berdi. Endi yana aytmoqchiman, bu kitob hozirda yoshlar uchun juda zo'r. Chunki bolalar bunda o'sha avvalgi dastlabki sivilizatsiya qanday paydo bo'lgan, islomni misol uchun o'rni qanchalik muhim bo'lgan, bunda iqtisodiyot qanaqa rivojlangan, ya'ni bolalar bevosita dunyoqarash juda kengayadi bu kitobni o'qiganda. Albatta bu juda katta kitob, 600-700 betli kitob. Agar buni o'qishsa, menimcha juda katta bilim olishadi va dunyoqarashlari keskin rivojlanadi. Uchinchi kitob qanchalik bularga mos keladi yoki bo'lmadim, lekin juda zo'r kitob. Start with why, ya'ni nima deb boshlagan har safar degan kitob. Bu Simon Sinek degan odam tomonidan yozilgan. Simon Sinek bu juda ham kuchli yetuk olim. Bu juda ham ko'p kitoblar yozgan va bugungi kunda juda ham ko'p nima desa bo'ladi? Insonlarga motivatsiya, ya'ni o'sha o'zini hayotda o'rnini topishga juda katta yordam bergan insonlardan bittasi. Bugungi kunda ham juda ko'p podkastlari bor. Olim, juda ko'p ilmiy ishlar qilgan inson hisoblanadi va shuni Start with Why degan kitobi bor. Bu kitob nimani o'rgatadi? Bu kitob asosan o'sha jamiyatda deymizmi, misol uchun yoki ishxonada deymizmi yoki qanaqadir organizatsiya deymizmi, umuman odamlarning orasida siz o'zingizni qanchalik tutishingiz, ya'ni odamlarni lider sifatida qayergadir yetaklashingiz, o'zi umuman siz o'sha joydagi o'rningiz qanchalik ahamiyatliligini tushuntiradigan kitob. Juda qiziqarli kitob. O'zi buni boshlarini o'qigandan keyin odam bevosita qiziqadi bu kitobga. Endi yana aytib o'tyapman, bu kitob ko'proq men sohamga tushgani uchun va bolalarga ham qanaqadir bu o'zini misol uchun kelajakda yo'lini topish uchun bo'lgan kitoblarni aytdim. Shu ikkita kitobni o'qisa, menimcha manfaatli bo'ladi. Endi yana bitta o'rinda shu maslahatni bermoqchiman. Aynan men aytgan kitob qaysidir bolalarning shaxsiyatiga mos kelmasligi mumkin, aytaylik xulq-atvoriga yoki fe'llariga to'g'ri kelmasligi mumkin va bola har qanaqa istagan kitobni o'qish kerak deb o'ylayman. Ya'ni kimdir yaxshi ko'radi kitobni, kimdir yaxshi ko'rmaydi, lekin kitob o'qishga harakat qilish kerak. Kuniga hech bo'lmasa 15-20 bet kitob o'qish kerak bo'ladi va bu orqali bola ko'p narsani oladi. Ya'ni aytaylik ota-onasidan ko'rmagan yoki misol uchun ustozdan eshitmagan ma'lumotlarni olish ehtimolligi juda ko'payadi. Albatta ular kitob o'qishsa va o'zlari istagan kitobni o'qishsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, kitoblar ro'yxatida birinchi o'rinda Alkimyogar, ikkinchisi Muqaddima, uchinchisi Start with Why. Lekin birinchi o'ringa Start with Why qo'ygan bo'lardim. Birinchi o'ringa. Tartib o'zgarishi mumkin, lekin tavsiya qilingan kitoblar shu. Birinchidan ketmay qiyinlik darajasida tavsiya qildim. Ya'ni bularni bemalol bersa bo'ladi, lekin eng yoqqani mana hozir ham endi shu kitob dedingiz, men undan tashqari bugungi kunda endi bolalarni nima desa bo'ladi, ehtiyojidan kelib chiqib, bular ko'proq hozir ijtimoiy tarmoq, YouTube ko'radi. YouTube'da ham bola o'qimagan narsasini YouTube'dan o'rganishi mumkin. Men ham masalan shaxsan men o'zim aytib o'tdim, kitob o'qishga unchalik qiziqmayman, ko'p narsani YouTube'dan o'rganaman. Ya'ni shu ma'lum bir shaxsdagi insonlarni podkastlari, ularning nutqlaridan juda ko'p narsa o'rganaman. Oddiy bitta misol, mana shu Simon Sinek. Juda ko'p nutqlari bor, juda ko'p nutqlari, bularni eshitib juda ko'p narsa o'rganganman va bevosita ishxonada bu narsani amalga oshiraman. Shu o'rgangan bilimlarimni daftarga yozib olib, o'z bloknotim ham bor. Hamma o'sha shunchaki ko'rmayman nimadirni, albatta berilgan ma'lumotlarni yozib olaman. Har safar yozib olaman va bularni ishxonamizda jamoani boshqarayotganda bevosita ishlataman. Chunki bular ko'proq leadership haqida nutq yuritadilar, demak shulardan ko'p o'rganganman. Undan tashqari o'sha Andrew Huberman bor, misol uchun bizning dopamin, miyamiz, umuman bizning xohishlarimiz haqida. Demoqchi bo'lganim, nafaqat kitob, balki bular YouTube'dan juda ham ko'p insonlar bor, bulardan ham o'rganishlik mumkin demoqchiman.
Rahmat Shehzodbek samimiy suhbat uchun. Qimmatli vaqtimizni ayamasdan, avvalo yoshlar uchun bir manfaatli bo'lsin degan maqsadda bu qilinyapgan sarmoya, vaqt, ko'p xizmat ko'rsatayotgan kamerachilarimiz va boshqalarga ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Xudo xolasa bu bosayotgan 3 yoki 2 qadamimiz kelajakda yuqori pog'onalarga chiqishimizga sababchi bo'ladigan degan umiddamiz. Hammaga rahmat. Rahmat Sizga ham rahmat. Rahmat.